Hammalarga yana bir marta assalomu alaykum. Bugun sizlar bilan mana shunaqa chiroyli o'xshab chiqadigan bo'g'irsoqni pishirib ko'ramiz. Kanalga obuna bo'lmagan bo'lsangiz, tez obuna bo'lib like tugmachalarini bosib qo'yinglar. Yana yangi retsept sizlarni oldinda kutmoqda. Bo'g'irsoq tayyorlashimizga bizga elangan un, 1 kosa suv, yarim kosa oq yog', ya'ni mol yog'i. Bir chimdim iste'mol sudasi, tuz va bir osh qoshiq shakar kerak bo'ladi. Idishimizdagi suvimizni sovib olamiz. Mol yog'ini solamiz. Bir osh qoshiq shakar, yarim choy qoshiq tuz. Bir chimdim iste'mol sudasi. Hammasini sovib olganimizdan keyin gazga qo'yib qaynatishni boshlaymiz. Aralashtirib turamiz. Mana ko'rib turganingizdek, mana shunaqa shaqqirlab qaynab chiqishi kerak. Qaynab chiqqandan keyin issiq suvligida un solib qorishni boshlaymiz xamirimizni. Taxminan 500-600 gram un ketadi. Mana tez-tez aralashtirib qorishni boshlaymiz. Oldin lapatkada, mana shunaqa maxsus lapatkada aralashtirmasangiz, qo'lingiz kuyib qolishi mumkin. Tez-tez issiqligida aralashtirib, xamir qorib olamiz. Xamirimiz qattiqqina bo'lib qorilishi kerak. Yumshoq xamir qorib qo'ymanglar. Mana xamirimiz tayyor. Hozir issiq suvlik uchun mana shunaqa qo'limchiga kirib ketyapti, lekin qattiq xamir bo'ldi. Issiq suvligida xamirimizni ishlov berib, uni kesib pishirishni boshlab yuboramiz. Mana xuddi shu shaklda kesib chiqasizlar. Shakl berish uchun men cho'lidan foydalandim. Sizlar xohlagan narsalardan foydalanishingiz mumkin. Mana zich qilib qattiq bosib, xuddi shu tartibda mana hammasini aylantirib chiqamiz. Qizib turgan yog'ga bo'g'irsoqlarimizni solishni boshlaymiz. Xohlasangiz yotqizib, mana shunaqa mandaga terishingiz mumkin. O'rta olovda pishirasizlar, baland qilib ketmasin olovingiz. Xohlasangiz turg'izib pishirsangiz ham bo'ladi mana. Ikki xil ko'rinishda sizlarga ko'rsatib berdim. Qarab turasizlar, qizarib tezlab ketmasin, chipishmay qolishi mumkin. Shunisiga e'tibor beringlar. Hamma yog'i bir xilda qizarib chiqishi kerak. Aylantirib turamiz. Mana bo'g'irsoqlarimiz pishib chiqdi. Shunaqa chiroyli kumur chiqadi. Yolarni silqitib, suzib olib, mana shunaqa chiroyli qilib uydagilarga tayyorlab beringlar. Video foydali bo'lgan bo'lsa, like va obuna tugmachasini bosib qo'yinglar. Kommentariyada fikrlaringizni kutib qolaman. Kelayotgan hayit ayyomi hammalarga muborak bo'lsin.